Kahoot ilovasida test yaratish. Bugun sizlar bilan Kahoot ilovasida test yaratishni o'rganamiz. Buning uchun Google'dan Kahoot saytiga kirib olamiz va sizga quyidagicha oyna ochiladi. Bu yerga savol yoziladi. Men oldindan o'zim uchun test tayyorlab olganman. Siz ham shunday qilsangiz, o'zingizga yanada oson bo'ladi. Savolni Ctrl+C bilan nusxalab olamiz va bu yerga Ctrl+V bilan joylaymiz. Proteza nima? Savol joylandi. Endi testga qaytamiz. Undosh va nimalardan oldin bir unning ortilishi. Bu to'g'ri javob. To'g'ri javobni xohlagan variantimizga joylashimiz mumkin. Deylik, bu A bo'lsa yoki bu B ga yoki C ga. To'g'ri javob bitta qo'yiladi. Keyingilarni ham xuddi shunday joylab chiqamiz. Ya'ni Ctrl+C va Ctrl+V bilan joylab chiqishingiz mumkin. Xohlasangiz o'zingiz yozish imkoniyatiga ham egasiz. Mana shunday joylab oldik. Endi yana savol qo'yishimiz uchun add tugmasidan plus tanlanadi. Add tugmasini bosamiz, ya'ni mana plus ekranning chap tomonidan bizga quyidagicha oyna hosil bo'ladi. Turli xil savol turlari chiqadi. Quiz, true false yoki type answer, slider, pin answer, puzzle. Lekin bitta tomoni Kahootda agar siz premium versiyada bo'lmasangiz, faqatgina quiz va true or false chiqadi. Qolgan savol turlari esa faqatgina premiumda mavjud. Keling biz quiz yaratgan true or false turini yaratib ko'ramiz. Savolga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Bu quiz sifatida yozilgan, ya'ni variantlari bor. O'zgartirish kiritamiz. Prokopaga misol keltiringni o'rniga biz Abdusalom va Absalom variantini olamiz. Absalom va Absalom Prokopaga misol bo'ladi. Ozgina xatolik ketib qolibdi. Misol bo'ladi. Bu to'g'ri. Demak, to'g'ri variantni belgilab qo'yamiz. Xuddi shunday, agar xohlasangiz bu yerga rasm joylashingiz ham mumkin. Buning uchun plus tugmasini bosamiz. Xohlasangiz bu yerdan ekranda chiqqan rasmlarda belgilashingiz mumkin, lekin sizga to'g'ri kelmaganligi uchun yangi yuklashingiz mumkin yoki video joylashingiz mumkin yoki gifdan foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa audio qo'yishingiz mumkin. Keling biz rasm qo'yishni sinab ko'ramiz. Bu yerdan fotografi, people, religion, Islam yoki human body partni tanlashingiz mumkin. Izlashingiz ham mumkin. Endi upload mediadan yuklashingiz ham mumkin. 80 megabayt eng maksimal fayl hisoblanadi. Formati image bo'lishi kerak. Ya'ni rasm yuklashingiz mumkin. Xohlasangiz rasmingizni joylashingiz mumkin. Ya'ni o'zingizning savolingizga mos rasm joylaysiz. Mosroq rasm izlaymiz. Masalan, Google'ga true or false deb yozdim. Ya'ni men savolimda rasm yo'qligi uchun, sizga tushunarli bo'lishi uchun true or false rasmini izlab ekranga turli xil true or false nomli rasmlar chiqdi. Keling yana mana shuni yuklab olamiz. Endi esa Kahootga o'tamiz. Yaqinda saqlab olgan rasmlar brauzerda ko'rinib turadi va sichqonchani o'ng tugmasini bosib, o'sha rasmni shunday sudrab o'tsangiz, rasm o'zi o'tadi. Mana yuklandi. Buni yanada PNG holatda yuklasangiz, yanada chiroyliroq chiqadi. Keling, men sizga hozir orqa fonni sayt orqali olib tashlashni o'rgataman. Buning uchun brauzerga o'tamiz va qidiruv tizimiga remove background deb yozamiz. Bu yerda demak upload your image deb yozilgan. Xohlasangiz bunga kopirovat qilib Ctrl+V bilan joylashingiz ham mumkin. Sayt o'zi to'g'ridan to'g'ri sizga rasmni PNG ga aylantirib beradi, ya'ni orqa fonini olib tashlaydi. Siz shunchaki chiqqandan so'ng rasm download tugmasini bosib yuklab olasiz. Yuklab olgandan so'ng boyagidek Kahootga o'tib, narigi eski yuklagan faylimizni o'chirib, yangi yuklangan fayllardan sichqoncha bilan olib kelib yuklaymiz.
Rasm yuklandi. Ko'rib turganingizdek, orqa foni olib tashlangan, yanada chiroyli va aniq ko'rinib turibdi. Quiz yoki bo'lmasa true false, ya'ni savollarni turini o'zgartirishimiz mumkin yoki savollarga vaqt berishingiz mumkin. 20 sekund yoki ko'paytirishingiz yoki kamaytirishingiz mumkin. Points degani ballar degani. Standart bo'lishi mumkin yoki double points yoki no points berishingiz mumkin. Standartda tursa o'zi standart ballab ketaveradi. Bu yerda answer options bor. Single select bor, multi select bor. Single select bittani tanlash, multi select esa ko'plik, lekin bu premium versiyada. Endi temalarni ko'rib olamiz. Ya'ni temasini o'zgartirish imkoniyatimiz bor. Standart winter bor, qish, ya'ni spring bahor bor yoki summer yoz bor, autumn kuz bor yoki support Ukraina bor. Endi biz keling, hozir kuz fasli bo'lgani uchun autumn, ya'ni kuzni tanlab olamiz. Bu yerda juda ko'p temalar bor, lekin ular premium versiyada. Endi qanday bo'lishini ko'rishimiz uchun preview'ni bosamiz. Mana bu yerda proteza nima? Bu sizning ekraningiz. Participants with bu ishtirokchilarga, ya'ni ishtirokchilarga rang chiqadi. To'g'ri belgilanganda mana shunday correct plus 100 ball berilyapti. Endi true or false savolini qanday ko'rinishini ko'ramiz. Bu yerda boyaga yuklangan rasm va ishtirokchilar agar to'g'rini belgilamoqchi bo'lsa ko'k rangni yoki noto'g'ri bo'lsa qizilni bosadi. Mana shunday davom etadi. Endi saqlab olamiz va bu yerda title chiqadi, ya'ni siz o'zingiz yaratgan testga nom berishingiz mumkin. Ya'ni sarlavha. Keling biz test deb sarlavha kiritib qo'yamiz. Description bilasiz, test haqida ma'lumot yozishimiz kerak. Qisqacha ko'rinish uchun yo bu hammaga ko'rinishi ham mumkin yoki faqatgina o'zingizga ko'rinadigan qilib qo'yishingiz ham mumkin. Saqlaymiz. Continue bossangiz davom etadi. Bu yerda launch demo, host live bor. Launch demoga kirib ko'ramiz. Launch demoda xuddi boyagiday, ya'ni preview ga o'xshab ko'rinadi. Ya'ni bu ko'ringan ekrandagi doska proyektor vazifasi, telefon esa ishtirokchilarni telefoni yoki kompyuter uskunasida ko'rinadi. Siz bu yerga pin kod kiritib ishlab ko'rishingiz ham mumkin. Doskada esa ya'ni sizga o'yin uchun kod beriladi. Mana yozib chiqdi get ready to join deb. Sizga hozir loading game pin, ya'ni o'sha joyda o'yinni pin kodi beriladi. Ishtirokchilar esa game pinga mana shu pin kodni kiritishadi. Endi esa host live ga o'tamiz. Host live ga bosganda bu yerdan nastroykalarni to'g'irlash mumkin yoki siz o'yinni qay tarzda o'tkazishingiz temalari ham chiqib turadi. Mana shunday tarzda tanlashingiz mumkin. Autumn mode yoki lecture yoki team mode yoki accuracy mode, mana shunday ko'rinishda xohlagan modni tanlashingiz mumkin. Bu jamoaviy o'yin team modda, ya'ni guruh bilan ishtirok etishingiz mumkin. Biz klassik modni tanlaymiz. Bu yerda settingsda nastroykadan to'g'irlashingiz mumkin. Ya'ni agar show questions on devices da yashil yonib turgan bo'lsa, bu degani ishtirokchilarning telefonida savollar ko'rinadi. Agar o'chirib qo'ysangiz, boyagidek faqatgina ranglar ko'rinadi, javoblarning ranglari ko'rinadi. Sizga maslahatim, bu yoqimli tursa, ishtirokchilar o'yinni yanada tezroq anglashadi va savollarni o'qishga qiynalishmaydi. Hamma o'zini qo'lida telefonda o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. Characters esa bu ishtirokchilarni har xil bir emojilar orqali tasvirlash. Agar bu ham ochiq tursa yo'q bo'ladi, agar yoqimli bo'lsa bor bo'ladi. Endi start tugmasini bosamiz. Mana boyagiday chiqdi, ya'ni get ready to join. Bizga hozir o'yin uchun kod beriladi. Mana shu oynada ko'ringan pin kod yoki QR kod bilan o'yinda ishtirok etishlari mumkin. Kahoot o'yini darslarni yanada qiziqarli qilishga yordam beradi sizga. Bu o'yin orqali o'quvchilar yanada darsni mustahkamlashadi va qiziqishib, bellashib, testlar ishlashi mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling.